Yana kuyib qolsa-chi deb xavotirdamisiz? Bu savolni deyarli har bir mijozimizdan eshitamiz va bu juda to'g'ri savol. Chunki bozorda sifatsiz chiroqlar ko'p, tez kuyadi, miltillaydi yoki bir necha oyda ishlamay qoladi. Natijada siz nafaqat pul yo'qotasiz, balki vaqt va asab ham ketadi. Yana almashtirish, yana ustaga murojaat qilish, yana qo'shimcha xarajat. Biz aynan shu muammolarni bartaraf qilish uchun ishlaymiz. Shuning uchun biz sizga faqat ishonchli va tekshirilgan mahsulotlarni taklif qilamiz. Rasmiy kafolat, har bir mahsulot uchun aniq muddat bilan sertifikatlangan sifat, xalqaro standartlarga javob beradi. Kuchlanishdan himoya, elektrdagi o'zgarishlarga chidamli drayverlar, uzoq xizmat muddati, 30 ming soatdan ortiq ishlash imkoniyati. Agar qandaydir muammo yuzaga kelsa, siz yolg'iz qolmaysiz. Biz tezkor servis orqali muammoni hal qilamiz yoki mahsulotni almashtirib beramiz. Siz ish bilan shug'ullanasiz, yoritish masalasini esa bizga topshirasiz. Vero Light. Hayotingiz biz bilan yanada yorqin.